Do'stlar, mana seximizda ham ko'rib turganingizdek o'zgarishlar ko'payib, yanada yangi bizneslar, yangi ideyalar kirib keldi seximizga. Mana ko'rib turganingizdek remontlarni ham boshlab tindirib oldik, do'stlar. Tog'ay Texnodan yangiliklar zo'rlari. Kanalimizga obuna bo'laverasizlar, obuna bo'lmaganlar, endi ko'rayotgan akalarimiz laykni bosib, подписка ni bosib, поддержка qilib yuboraverasizlar. Стройка ga oid barcha stanoklar, пеноблок stanoklari yevro komplekt holatda, qoliplari ham mana ko'rib turganingizdek yevro komplektimizda uchta qolip, раствор bochkalari, kompressor, mikser, pularizator shlangasi ichida, пеногенератор, tumba lotoklari, bitta paqirda пена lari bonus komplekt holati, do'stlar. O'zbekiston bo'ylab $900, vodiyga $800, доставка, установка бесплатный, do'stlar. Hamda Lego so'ragan akamizga Lego qoliplarimiz, газоблок komplektlarini tayyor qilib qo'yganmiz hamda uchtasi birda газоблок ham kuyaverasiz, пеноблок ham, tomshuvoq, lomboz ham qilaverasiz, do'stlar. Komplekt holatda O'zbekiston bo'ylab доставка lar bor. Narxlarni ham aytib o'taveramiz. 1500 dollardan O'zbekiston bo'ylab доставка si bor. Kelib olib ketadigan akalarga скидка qilib yuboramiz. Скидка si расход iga o'tib beramiz. $50 desa $50, $100 desa $100 расход iga, do'stlar. Kanalimizga laykni bosib obuna bo'laverasizlar. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar.